Umr haqiqatan bebaho ne'mat azizlar. Ayniqsa Payg'ambar alayhisolatu vasallamning mashhur hadislari hammamiz eshitganmiz. Ne'matani maghbunun kasirun fihima minan nas as-sihhatu wal faro. Aw kama qala an-nabiy sallallohu alayhi vasallam. Imom Buxoriy rivoyatlarida kelgan hadis. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar, ikkita ne'mat bor. Buni qadrini hali beri insonlar bilmaydi, insonlar tushunib yetmaydi dedilar. Ya Rasululloh, qaysi ne'mat deganlarida payg'ambarimiz birinchisi as-sihha dedilar. Sihat salomatlik dedilar. Tan sihatlik dedilar. To'r muchaning sog'ligi bu eng katta bebaho ne'mat dedilar. Ikkinchisi farog'at, xotirjamlik, tinchlik, osoyishtalik va ko'ngil huzurlik, mana shu ikkala ne'mat eng katta ne'mat ekanligini payg'ambarimiz bizga ta'lim berib, qadriga yetinglar deyaptilar. Haqiqatan azizlar shunday. To'r muchamiz sog' ekan, alhamdulillah ko'nglimizga sig'yapti, mana bu joyda Allohning va'zidan azgina bo'lsa-da yetkazishlik. To'r muchamiz sog' ekan, Allohning va'zidan, Allohning amru ma'ruf, Allohning so'zidan eshitdi deb quloq berib turibsiz. Alloh saqlasin. Mana bu shifoxonalarda, yonimizdagi klinikalarda yuzlab, minglab odamlar osmonga qarab yotibdi azizlar. Ey Allohim, menga o'zing shifo bergin deb. Uyida, koykasida, uyida, to'shagida yotgan qancha? Ko'ryapsizmi? Sog'lik bo'lmasa, dunyoviy ishingiz ham, uxroviy amalimiz ham ko'zimizga ko'rinmay qolar ekan azizlar. Mana shunday sog'lik ne'matini in'om qilib qo'ygan Allohga, demak, biz minnatdorchilik bildirishligimiz kerak. Allohga minnatdorchiligimiz, demak, Allohning amriga itoat, Allohning rasuliga itoat manhiyotlaridan qaytish bilan bo'ladi.